buxoro xalqaro aeroportidan buxoro domodedova reysi bilan uchib ketayotgan fuqaroning qo'l yuklari buxoro aeroporti chegara bojxona posti xodimlari tomonidan tekshirilganda uning qo'l yuklari orasida turli tarixiy davrlarda zarb etilgan tangalar borligi aniqlangan vazirlar mahkamasining o'zbekiston respublikasida madaniy boyliklarni olib chiqilishi va olib kirilishi masalalarini tartibga solish to'g'risidagi qaroriga asosan zarb etilganligiga 50 yildan oshgan tangalarni yurtimiz hududidan olib chiqib ketilishi taqiqlanadi ushbu tangalarni badiiy ekspertizadan o'tkazib tegishli xulosa olish maqsadida bojxona boshqarmasi xodimlari tomonidan buxoro viloyat madaniy meros boshqarmasi badiiy ekspertiza bo'limiga topshirildi mana o'sha tangalar va jami soni yigirma yettita bo'lgan tangalarning eng qadimiysi o'n to'qqizinchi asr oxirlariga tegishli o'rganish jarayonida ushbu tangalar o'n to'qqizinchi asrning oxiri yigirmanchi asrning turli davrlarida chor rossiyasi hamda sobiq e, sr davrida zarb etilganligi aniqlandi hozirgi kunda san'atshunoslik ekspert xulosasiga ko'ra taqdim etilgan yigirma yetti dona tangalarimiz buxoro davlat muzey qo'roqxonasi fondiga doimiy saqlash uchun tavsiya berildi ma'lumot o'rnida aytish mumkinki o'tgan ikki ming yigirma ikkinchi yil davomida buxoro viloyat bojxona boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda uch yuz to'qsonta tarixiy ashyolarni olib chiqishga urinish to'xtatib qolindi va tegishli xulosaga ko'ra ular muzey qo'roqxonaga topshirish tavsiya etildi madrahim turdiyev abdulla rajabov buxoro